Assalomu alaykum akalar, mana bugungi kunda yana biz ish faoliyatimizni boshladik. Mana yangi assortimentdagi velosipedlarimiz keldi. O amortizatorli buqalar, har xillari, skorli, skorsiz, qanaqangisi desangiz, mana maestrolar, нержавейка diska, qosqon, spesalar, нержавейка, yangi выпуска lari, mana har xil ko'rinishdagi bolalar va kattalar uchun Germaniya Respublikasida ishlab chiqarilgan velosipedlarimiz, yangi assortimentlari mana terildi. Mana har xil rusumdagisi bor. Xo'p. Kelaverasizlar, Xudo xohlasa sizlarga chiroyli qilib xizmat ko'rsatamiz. Bizda usta xizmatlari, запчасть, hamma narsasi bor. Xo'p. Endi mana tashqaridagilari, mana bu tomonda ham har xillari bor. Mana Germaniya Respublikasida ishlab chiqarilganlar mana. Narxlarini imkon darajada arzon qilib, sizlarni xursand qiladigan narxlarda qilib beramiz inshaalloh. Kelaverasizlar akalar, ukalar. Joyimiz Marg'ilon shahar. Xo'p, shahar tomondan kelishda Akva parkdan o'ng tomonga qarab burilganda eski Shanxay oshxonasini ro'parasida. Mana har xil assortimenti bolalar, kattalar uchun bor. Telefon raqamlarimiz 90 303 20 21. Sizlarga xizmat ko'rsatishdan mamnunmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.